Meni fikrim yaxshi. Evlasa ko'p xotinlik bo'lsin. Endi ko'p xotinlikni bo'lmasligini qobiliyati mana bu islovatxonalar ko'payadi. Undan ko'ra ko'p xotinlik bo'lgani yaxshi. Ha, evlasa qilsin. Men munosabatim qarshiman bu narsaga, chunki bu birinchidan meditsina tarafdan ham to'g'ri kelmaydi. Men o'zim meditsina xodimiman. Keyin ko'plar shu ayollar shu qatorda aldanib qolishyaptida erkaklarga. Endi hammada har xil vaziyat bo'ladi. Misol uchun bir xil oilalar to'g'ri imkoniyatda misol uchun boqa olish imkoniyati bo'ladi bir xil inson, bir xil erkaklar misol uchun. O'sha boqish va'dasi bilan berib, nima qilib oila qiladi, to'g'ri. Bir xil qiynalayotgan ayollar bor, to'g'ri, shunaqami? Misol uchun eridan eri ertaroq vafot etgan, bolalarni boqolmayotgan ayollarimiz bor misol. Unga hech qanaqa bir yomon qarash kerak emas-da. Men faqat negativ fikrdaman. Hozircha negativ fikrda. Chunki hali o'zim uylanmaganman. Odamiga tushdilaringizda o'zi ham. Yo'q, unaqa ya, bizlar qarshimiz. Qarshimiz, yaxshi ishlamas. Bitta bo'lsa, zo'r bo'lsin deydi-ku. O'shanisiga qo'shilamiz. Ikkitasi qiyin. Endi payg'ambarimiz davrida u qo'sh xotinlik u dot olib qaralganda qurbi yetgan, mablag' tomonlama ham mana boqolgan tomonlama hisoblanganda qo'sh xotinlik. Hozirgi bizning davrimizda u narsa noto'g'ri deb bilaman. Bunga men to'g'ri qarshiman. O'zimning fikrim endi eplagan qilsin. Chunki bizning shariatda ham 4tagacha ruxsat berilgan. Eplagan qilsin, adolat bo'lsa agar qilsin. Agar adolat qila olmasa, lutchi bitta bilan baxtli bo'lib yurgan yaxshi. To'g'rimi? Shaxsan fikrim yomon. Endi dinda bu endi payg'ambarimiz 4ta xotinlikka menimcha ruxsat bo'lgan. Bunga qarshi chiqmaymiz endi. Ha, yaxshimda savatdaman. Eplasa qilaversin. Shu, короче. Mana qarang, ikkinchi, uchinchi turmushdan tug'iladigan farzandlarni ruhiyati qanaqa bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz? Bir xilda olib keta oladimi? Ya'ni mayli xotinni olib keta epla oladi, lekin farzandlarchi? Endi hammani o'zini topish tushib bordi. Misol daromadiga qarab, misol men shunaqa deb o'ylayman, eplagan olib ketadi. Ko'p xotinlik umuman bo'lmagan narsa-da. Mumkin emas naqa narsa. Olasiga sodiq vafodor bo'lish kerak. Ko'p xotinlikka 1-2 emas 100 barobar qarshiman. Oldim shu erkaklar bitta oilani yaxshilab bilasin, farzandli tarbiya berish bilsin, aqli bo'lib yashasin. Ikkita xotin etishga olsam, ikkita xotin nima mashmasha bo'ladi. Nega? Uni ro'zg'orni qilsa, buni xafa bo'ladi. Buni ro'zg'orni qilsa, u xafa bo'ladi. Ikkita uchta xotinlikka juda ham qarshiman. Ikkinchi xotin mana hozir shunaqa qonun chiqdi, shar'iy nikoh o'qishga ham, o'qiganlarga ham jinoiy javobgarlik belgilangan-da. Bunga munosabatingiz qanaqa? Yo'q. Endi dinda 4 tagacha mumkin degani, to'g'ri. Endi bizga ko'p narsamiz dinga qarab ketiladi-yu. Nimaga emas-da, to'g'rimi? Mentalitetga emas, dinga qarab ketiladi. Dinda nima degan bo'lsa shu. Ko'p xotinlik bor-ku. Xuddi kemani ikki boshini ishlagan kishi kemada g'arq bo'lgandek gap, bu oxiri yaxshilik kun tugamaydi degan narsa. O'rtada bor-ku, men salar, sen salarlik bilan o'rtada qay ikkalasi maishat uchun yashash mumkin, lekin farzandlar tomonidan jabr tortadi. Bu farzandlar kelajakda qanday farzandsa o'tishini ota-ona o'ylamasa, bolalar qayerdan o'ylab o'ziga o'rganish mumkin? Ota-ona andaza deganda. Shuning uchun mening fikrim ko'p xotinlik emas, oilani qanday boqish yo'lini o'ylashini yigitdan ham qizdan ham so'rayman. Siz o'zingiz mana ikkinchi xotin, ya'ni ikkinchi turmush qilsa, turmush o'rtog'ingiz bunga rozi bo'larmi? To'g'risi buni o'ylab ko'rmaganman. O'ylash ham xohlamayman. O'zini bolalarini eplash ham qiyin-ku, ko'p xotin nimasi? Adolatni ushlab tura olmaydi bir erkaklar baribir. Uning uchun adolat bo'lishi kerak. Hammasini baravar ko'rish kerak. Qiyin. Hozir yashash o'zi qiyin bo'lib ketadi.